Assalomu alaykum. Bugungi sharhimizni soliq to'lovchilar uchun yaxshi yangiliklar bilan boshlaymiz. 2023-yil 1-yanvardan 2024-yil 30-iyungacha onlayn nazorat kassa texnikalari va elektron cheklar summalarini tahrirlashga ruxsat berildi. Chek summasini tahrirlash bilan bog'liq murojaatlar 10-iyuldan 25-iyulgacha qabul qilinadi. Summadan boshqa ma'lumotlarni, ya'ni qo'shilgan qiymat solig'i, mahsulot va xizmatlar identifikatsiya kodi, komitent siri, mahsulot miqdori, o'lchov birligi va to'lov turini muddatsiz tahrirlashingiz mumkin. Ushbu mavzuga bag'ishlangan onlayn seminarda mutaxassislarimiz bilan birgalikda batafsil tushuntirishlar berib o'tdik. Seminarni YouTube'dagi rasmiy sahifamizda takroran ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Joriy yilning 1-aprelidan yirik soliq to'lovchilar 1-iyuldan esa barcha xo'jalik subyektlari uchun tovar transport yuk xatlarini elektron shaklda rasmiylashtirish tizimi tatbiq etildi. Soliq qo'mitasi tomonidan ko'p sonli soliq to'lovchilarning murojaatlari inobatga olinib, aprel-iyun oylarida rasmiylashtirilishi lozim bo'lgan elektron tovar transport yuk xatlarini joriy yilning 1-avgustiga qadar rasmiylashtirish imkoniyati yaratildi. Fuqarolar jami yillik deklaratsiya asosida hisoblangan soliqlarini 1-iyundan kechiktirmay to'lashlari lozim. Soliq to'lovchilarga qulaylik yaratish maqsadida ularning uyali telefon raqamlariga deklaratsiya asosida hisoblangan daromad solig'i to'g'risidagi ma'lumotlar SMS ko'rinishida yuborildi. Ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimizda bu haqda batafsil ma'lumotlar e'lon qilingan, tanishib chiqishingiz mumkin. Alkogol mahsulotlarini realizatsiya qilish huquqi uchun yig'im, ushbu mahsulotlarni realizatsiya qilish boshlanganligi to'g'risidagi xabarnoma yuborilgan kundan e'tiboran to'lanadi. Agarda xabarnoma joriy oyning 20-sanasiga qadar yuborilganda, yig'im ushbu oy uchun to'liq hajmda, 20-sanasidan keyin yuborilganda esa keyingi oyning 1-sanasidan boshlab hisoblab chiqariladi va to'lanadi. Alkogol mahsulotlari bilan chakana savdo qilish faoliyati to'xtatib turilganda yoki umuman to'xtatilganda yig'imni hisoblab chiqarish keyingi oyning 1-sanasidan to'xtatiladi. To'xtatib turilgan yoki tugatilgan faoliyat tiklanganda tadbirkorlik subyekti ruxsatnoma olish uchun yangi xabarnoma yuborishi lozim bo'ladi. Mutaxassislar tomonidan 2024-yil 1-apreldan neft mahsulotlari va boshqa aksiz to'lanadigan tovarlar va xizmatlar uchun belgilangan aksiz solig'i stavkalari haqida ma'lumotlar taqdim etildi. Xususan, ushbu sanadan boshlab neft mahsulotlari uchun qat'iy belgilangan aksiz solig'i stavkalari 12%ga indeksatsiya qilinganini ma'lum qilamiz. Shuningdek, tarkibida shakar yoki boshqa shirinlashtiruvchi yoki xushbo'ylashtiruvchi moddalar bo'lgan, gazlangan hamda iste'mol qadog'iga qadoqlangan energetik va tetiklashtiruvchi ichimliklar uchun ham aksiz solig'i joriy etilgan. Soliq qo'mitasi raisi Sherzod Qubbiyev rahbarligida Farg'ona viloyati soliq boshqarmasida yig'ilish o'tkazildi. Unda soliq qo'mitasi hamda viloyat soliq boshqarmasi rahbariyati, korxonalarga biriktirilgan xodimlar, shuningdek, boshqa hududiy soliq boshqarma boshliqlari va xodimlari ishtirok etdi. Yig'ilishda DSB ma'murchiligi axborot tizimi asosida korxonabay ishlash bo'yicha amalga oshirilgan ishlar sarhisob qilinib, 3-chorakda amalga oshiriladigan dolzarb vazifalar belgilab berildi. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz shulardan iborat edi. Dam olish kunlaringiz maroqli va mazmunli o'tsin. Keyingi sonlarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.